2-3 coin. Çok saçlı yapmış. Çok daha zor. Başta hep korum var yana bak. Komünikasyon. Yanarlı yanarlı. Kim üstü de? Kim üstü de? Çırağır yine kareyle dostlar. Vlogum ikinci günü. Hamaga salom. Toshkentdamiz va Qarelo aka. Azamat. Привет. Давай, тебе не видно вот так. Вот тебе. Qizdoshim Toshkentda, bilasizlar, Piterda birga o'qiganmiz. Vloglarimiz hali ham bor. Salom. Salom. Qalaysizlar? Короче, biz televizhkani oldiga ketyapmiz. Birinchi marta ko'rinatibdi. Toshkentdaman aytganman. Shuning uchun televizhkani yaqinroq joydan ko'rmoqchiman. Birga ko'ramiz. Ketdi. Kim u? Ha? Да, видно. Да. Я сейчас. Do'stlar, biz ichkariga kira olmas ekanmiz, chunki ichkari yopiq ekan. Chunki menimcha hozir qancha soat 7 bo'ldi, bilmayman nimaga yopiq, ichkariga kira olmas ekanmiz, shuning uchun mana shunaqa rakursni tomosha qilishga to'g'ri keladi, lekin juda ham chiroyli. O'zbekistonni Eiffel bashnasi desak ham bo'ladi. 2 hours later. Salom, Toshkent. Azamat, kursdoshim Peterdagi Toshkentni ko'rishdi va nihoyat men bu vishka aylanib yuribmiz, syomka qildik. Juda chiroyli Toshkentni aylanib yuribmiz. Bugun sovuq emas, ikkovimiz shunaqa sovuq bo'lgandiki, вообще muzlab qolgandik. Bugun mana oddiy kojinkada normalni videolarimni vaqtida qo'yolmayapman. Videolarimni vaqtida qo'yolmayapman, chunki ishlar ko'payib ketdi. Hammalarga yaxshi kayfiyatlar, Toshkentga kelinglar, sizlar bilan g'orak qan. Va televizhka. Mandan tashqari Azamat. Azamat, xayr. Xayr. Do'stlar, mana Toshkentda уже 3-chi kunim ham tugayapti. Уже 9-dan 10 soat Azamatlarning uylarida mehmon bo'ldim. Katta-katta rahmat sizlarga. Podpishiklarim ham juda ham xursand bo'ldi. Endi ovqatlarini rasmini Telegram kanalimizda qoldirganman. O'sha yerga kirib ko'ringlar, juda ham mazali ovqat bo'pti. Shuning uchun podpiska qilishni unutmanglar. Ertaga vlogim davom etadi. Azamatlar oilasiga xush kelibmiz. Hammaga xayr. Pomahat qilinglar. Xayr. Xorazmchasiga nima bo'ladi? Xosh bo'ladi. Boshidan xorim aytamiz. 1 2 3. Xosh. Bo'ldi, o'tib ketdi. Проводилась статистика туристов, и поток туристов увеличился на 20% в течение последнего года. Из стран СНГ и из других стран Европы. В данный момент наш потенциал туризма растет все выше и выше. Сейчас у нас увеличился рост гостиниц, а также туроператоров. На данный момент существует 28 гостиниц и 15 туроператоров. Также есть Wi-Fi зоны и все удобства для туристов.
Biz Toshkentdan qaytdik. O'sha Namangandamiz. Toshkent menda juda ham chiroyli va go'zal taassurotlar qoldirdi. Videoimni nomlanishlari bog'liq emas, unchalik bog'liq ham, lekin bu degani men Toshkentni yomonlayapman deganim emas. Toshkent juda ham go'zal, juda ham chiroyli, yevropeyslashgan, rostdan ham Namangandan bir 50 yilcha oldin bo'lsa kerak. Bilasizlar, 5 yildan beri Piterda yashab, bu yil mana keldim o'qishimni bitirib. Videolarda aytib o'tdim, shu Toshkentni ba'zi binolari va ko'p narsalari, mana shu tashqi ko'chalari va boshqa narsalari Piterga o'xshaydi, hattoki metrosini ichidagi именно vagonlari juda ham o'xshar ekan, chunki Piterda xuddi shunaqa narsa, faqat vagonining ichida insonlari boshqa va undan tashqari reklamalar boshqa, o'zbek tilida. Menga metrosi juda ham yoqdi, kreativ, men bunaqa chiqib turadigan reklama nimalar shitlar qo'yilgan. Kreativ narsalar ko'p va o'ylaymanki, Namanganga ham sekin-sekin shunaqa narsalar kiritib kelamiz. Tavsiyalarim juda ham zo'r. Agar menga Toshkentda yashaysanmi deyishganida ha derdim. Xudo xolasa yana bir bor Toshkentga borishni xohlar edim. Bu safar sal ko'proq vaqtga, chunki 2 kun ichida maksimum tez-tez ham yo'g'i borib ko'rdim, lekin tshatelni maza qilib ko'ra olmadim. Faqat masalan bitta joyda 15 minut, bitta joyda 15 minut, bitta joyda 20 minut shunaqa bo'lib qolib ketdik. Mana Piterda Piterdagi kursdoshim Azamat bilan ham ko'rishdim. Va nihoyat juda ham bir qiziqarlik va iliq uchrashuvlar bo'ldi. Qo'qonda bir Behzod degan bola bilan do'stlashib qolgandim. U bola hunarmand va hozir choyni qaynayapti. Sal naturalroq video chiqyapti menda hozir. U bola hunarmand, juda ham ochiq ko'ngil va juda ham insoniyligi bor deb o'ylayman. Odamlar bilan juda yaxshi chiqishib ketadi va juda ham pozitiv bola. Shu bola bilan yaxshi do'stlashib qolganida hozir u Toshkentda o'qiydi va meni kutib olgani uchun juda ham katta rahmat deyman, chunki meni Toshkentda aylantirib va ko'p joylarni ko'rsatgan bola именно shu bola bo'ladi. Примерно 3 maksimum 4 soat ichida Toshkentning eng главный joylarini borib ko'rdim. Lekin bu ma'lumchi g'izitda 20% ni ko'rgan bo'lsam kerak deb o'ylayman, chunki hali yana borib, yana ko'rmoqchiman va Toshkentli obunachilarim xafa bo'lmaysizlar deb o'ylayman. Agar biror joyda videoni biror joyda noto'g'ri gapirib qo'ygan bo'lsam, o'tgan videoda aytgandim, metroda mana kameram olib qo'yishdi, unaqa bunaqa deb. На самом деле, rostdan aytadigan bo'lsam, metroda kamerada video olish ruxsat berilgan ekan uje. Bilasizlarmi, qachondan bu narsa boshlandi? Balkim kimdir bilardir, kimdir bilmasdir. Пятница kanali bor. Rossiya nimasida i Пятница kanalida Орёл и Решка programmasi bor. Это Настя Ивлеева bilan va Настя Ивлеева ведущий bordi va yana bir bola vedushchi kelishganda ularni shu Toshkentdagi metroga qo'yishmagandi va mana shu narsa, mana shu rolik sotsiyalar bo'yicha juda ham tez aylanib ketdi va shundan keyin mana va nihoyat metroda video syomka ruxsat berilibdi va juda ham xursandman. Bu video oxirida nima demoqchiman? Ozgina shamollab qo'yganman. Shu manda Toshkent juda ham zo'r taassurotlar qoldirdi. Toshkent City'ga albatta boringlar, kim bormagan bo'lsa, juda ham yevropeyslashgan. Umuman Yevropani har bir tochkasidan bir nima desa bo'ladi, zo'r-zo'r narsalarni olib mana shu joyga kiritishgan. Shuning uchun juda ham pozitiv, juda ham zo'r. O'ylaymanki, bundan ham zo'r narsalar, zo'r proyektlar O'zbekiston bo'ylab va boshqa shaharlarda ham quriladi.
Shu bilan videoim tugadi deb o'ylayman. Keyin yana bir narsa, do'stlar, yangi yilga video tabrik kim xohlasa, albatta jo'natinglar. Telegramda gruppam bor. GoraFam deb qo'yganman. Ssilkasini kommentariyada qoldiraman, albatta o'tinglar. Ochiq gruppa, endi xohlasanglar yozinglar, xohlasanglar video jo'natinglar, men ham kirib yozib turaman. Shuning uchun bemalol o'tinglar va video tabrik jo'natinglar. Video tabrik jo'natsanglar, hammani kirib bitta qilib, bitta chatga rolik qilib YouTube'imga qo'yaman. Shuning uchun o'ylaymanki, Toshkentga bo'lgan sayohat videolarim sizlarga yoqdi. Qisqa bo'lgan bo'lsa ham, pozitiv o'tkazishga harakat qildim. Shunaqa gaplar. Sizlar bilan Gora Kanada kanalimga obuna bo'linglar, obuna bo'lmagan bo'lsanglar, videoga like bosinglar va ko'rishguncha. Xayr.